Malayziya O'zbekistonda nima xohlaydi? Bu savolga javobni topishni istasangiz, shu yilning iyul oyining birinchi sanalarida uyushtirilayotgan Malayziya davlatining Kuala Lumpur shahrida bo'lib o'tadigan biznes forumda qatnashing. Bu forumda nima bo'ladi o'zi deb qiziqayotgan bo'lsangiz, 2-iyuldan 4-iyulgacha Kuala Lumpurda Kotta Sial Food and Drinks выставка bo'lib o'tadi. Unga biz ham tashrif buyurib, dunyo miqyosidagi yangiliklardan xabardor bo'lamiz. Undan tashqari, bir hafta davomida Malayziyaning eng yirik ishlab chiqaruvchi kompaniyalar bilan, distributorlar bilan, investorlar bilan, elchixona hamda Islom moliya banki bilan B2B uchrashuvlar va matchmakinglar bo'lib o'tadi. Sizlar nafaqat ularning mahsuloti bilan tanishib chiqasiz, balkim o'z mahsulotlaringizga xaridorlar bilan shartnomalar tuzib, hamkorligingizni boshlash uchun bu noyob VIP biznes forumdan foydalanib qoling. Bu biznes forum kim uchun? Oziq-ovqat, qishloq xo'jalik, farmatsevtika, import-eksport uyushmalari uchun uyushtirilyapti. O'z biznes faoliyati uchun investorlar qidirayotganlar uchun ham bu forum to'g'ri keladi. Gapni qisqasi, 16 yillik jimjitlikdan so'ng ikki davlatning hamkorligidan foydalanishni istaysizmi? Unda tezroq o'z joyingizni egallab oling. Pastdagi havoladan ro'yxatdan o'ting. Yoki bo'lmasa, ko'rsatilgan raqamlar orqali biz bilan bog'laning.